Viloyatimiz miqyosida o'tkazilayotgan diqqat piyoda oyligi hamda O'zbekiston Respublikasi Vazirlar Mahkamasining 2018 yil 30-avgustdagi yo'l harakati xavfsizligini o'tkazish va yo'l transport hodisalari profilaktikasining samaradorligini oshirish chora-tadbirlari to'g'risidagi qarori ijrosi doirasida Buxoro viloyatida ham harakat ishtirokchilarini yanada hushyorlikka va sergaklikka chorlash bo'yicha yangicha tartib-qoidalardan keng foydalanilmoqda. Maktab o'quvchilari ishtirokida sodir bo'ladigan yo'l transport hodisalarining oldini olishga qaratilgan chora-tadbirlar doirasida eng ustuvor vazifalar sirasiga kiradi. Buxoro shahridagi 21 sonli maktabda ham yo'l harakati qoidalari yuzasidan o'quv mashg'ulotlari o'tkazildi. Shuningdek, bolalar ishtirokidagi yo'l transport hodisalarini oldini olish yuzasidan maktab o'quvchilariga qo'shimcha tavsiyalar berildi va maxsus videorolik o'quvchilarga namoyish etildi. Qatnashchilar tomonidan yo'l harakati qoidalari yuzasidan berilgan savollarga viloyat ichki ishlar boshqarmasi hamda yo'l harakat xavfsizligi boshqarmasi mas'ul xodimlari javoblar berishdi. O'quv mashg'uloti qiziqarli va savol-javoblarga boy tarzda o'tib, barcha qatnashchilar yo'l harakati qoidalari yuzasidan o'z bilimlarini yanada mustahkamlashdi.